Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, Bozor va biznes kanalining qadrli obunachilar. 2025-yilda bütün konteynerlar va konteyner mahsulotlari qanchadan bo'lyapti degan akalarimizga bugun biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Komintern qishlog'iga yetib kelganmiz. Narxlarni yoritib beramiz. Pastda akalarimizning nomerlari bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, usta aka, konteynerni yon listi 1 Yon listi. kvadrati. 1 kvadrat 110 mingdan. 110 ming so'mdan, qalinligi 1.8, 1.7 bo'ladi. Bularimiz Bular og'ir burchak. Og'ir burchak. Komplegi 1 million 170 ming. 1 million 170 ming so'm. Ya'ni ikkita burchaklar bo'ladi. Burchak, ikkita Ikkita og'ir. buni og'irlikdan. Buni nimaga ishlatishadi ko'proq? Buni o'sha Namangan o'sha armaturaga kesyaptimi yo shunaqa. Ha, короче, ishlab chiqaruvchi akalarimiz oladi. Oladi. Tushunarli. 10 ga 15. 10 ga 15 imiz bor. 240 ming so'mdan, 230 uzunligi. 240 ming so'm 230 ligi. Kichkinarog'ichi, bu yerda 13 13 mi bor? Ha, o'shalari 220 mingdan. 220 ming so'mdan. Aka, sizda mana tozalangani ham, tozalanmagani ham narxi bir xilmi? Yo'q, bu tozalanmagan arzonroq, 30 ming arzon. 210 ming, Ha. 220 ming shunaqa. Tozalangandan olsa плюс уголок ham o'ziga Уголок i qarab o'ziga ketadi. qarab ketadi. Ha. Xo'sh, lagalarimiz. Qo'rg'on laga 85 mingdan. Bu ham uzunligi 230. Ha, 85 ming so'm. Buni bitta tomoni kichkina, bitta tomoni kattachi aka. Mana. Ichida qovurg'asi yo'g'i bu. Aha. Narxi bir xil lekin. Narxi bir xil. Tushunarli. Narxi bir xil. Endi mana bularimizni aytib ketaylik. 50 santimetrliklar. 50 santimetr. Kashakka ishlatishadi ko'proq. Ha, donasi 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan. Xo'sh, mana 1 metrliklarimiz. 1 metrligimiz bor, 23 mingdan donasi. Bir donasi 23 ming so'mdan. Bu ham o'sha kashakka zo'r bo'ladi. Ha, Bularimizchi? 93lik. 93lik, ha. Ular 25 mingdan. 25 ming so'mdan. Buni kapalaklarchi, ustaga? Kapalagimiz bor, 13 mingdan metr ana shular. 1 metri 13 ming so'mdan. Ha. Buni o'sha haligi профнастил qoqqanlar Ha. вообще zo'r bo'ladi. 1 metri 13 ming so'mdan o'sha konteynerni tagidan chiqadi. Eshiklarimiz butuni Butuni mana shu bir qanoti 630 mingga to'g'ri keladi. 630 ming so'mdan. Tushunarli. Xohlasa tozalangan varianti ham bor. Ha, Tozalangan ham 3 ga birlarimiz. 3 ga birlis. 730 mingdan donasi. 730 ming so'mdan 3 metrga, yo'q, nechaga necha bo'ladi? 320 ga 1. 320 ga 1, qalinligi 4 san. 4 4 millimetr. millimetrda bo'ladi. Akalar, bu yerda mana yangi konteynerda hozir sotishibdi 2200 dollarga. 12 metrlik, balandligi nechilik? 290. 290 kattasidan ha. Chanalarimiz. Chanamiz uzunligi 11.70 bu ham. Ha. Xo'p, 530 mingdan. 530 ming so'm bir donasi. Bir donasi. 6 ga 6 profilimiz 6 ga 6 profilimiz 700 ming so'm. 700 ming so'mdan. Bu ham o'sha uzunligi 11 Bu ham 11.70 70 bo'ladi, qadrdonlar. Ko'rib turibsizlar, konteynerda nimasi kerak bo'lsa hammasidan bor. Aka, mana tom listlarni aytib ketaylik. Ha, tom list bor. 208 ga 235 uni. Размер i. Aha. 1 kvadrat metri 114 mingdan. 114 ming so'm tom list. Yonga qaragancha qalinroq bo'ladi. Bu qalin bo'ladi, ha. Ha, orqa listchi? Orqa listimiz donasi 670 ming. 670. Nechaga necha bo'ladi? 2 ga 260. 2 ga 260. Ha. Xo'sh, endi polliqlar aka qanchadan qanchagacha? Pollar 80 mingdan 120 minggacha. Kichkinalari Holatiga 80 qarab, ming, ha, kichkina. kattalari 120 ming so'm, zo'rlari. Chanani standarti. Allaqo Lagani. Bu 80 ming so'm, kelishtirib beramiz. 80 ming so'm, ko'proq olsa jicha o'tib beriladi, qadrdonlar. Bularimizchi? Bu bir tomoni hali devori kichkinasi 74 mingdan beramiz. 74 ming so'mdan. Уголок larimiz? Уголок 4,5 ming metr. Ha. 4,5 ming so'm уголок. Eshikbozlarimiz, eldoqlarimiz, Eshikboz ikki xil, uzuni bor 120 ming. Kaltasi Kaltasi 110 ming. 110 ming so'm. Mana profilimiz. Bular 30 mingdan donasi. 30 ming so'mdan bir 230 ming. donasi. Eshikbozlarchi, eldoqalarchi, Ruchka. ruchkalar. Aha. 60 ming, 58 ming shunaqa. 60 58 ming so'm. Xo'sh, kant eldoqachi, nima deydi? Шлакоблок nimasi? Ha, поддон 30 mingdan kesib beramiz заказ ga. Ha. Kesilganlar ham tayyor ham bor. Bor. Ikkita oyog'i bilan. Ikkita oyog'i, ya'ni komplekt shunday borib ishlataverasizlar. Qadrdonlar, manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani Komintern qishlog'idan 12 metrlik konteynerlarimiz. Ha, butunga. Butuni. Butun so'raganlarga 1700 dan yuklatib beramiz. 1700 dan, hali sifati yaxshiroq bo'lsa Ha. 2200 gacha dedingizmi? Ha, 2200 gacha. 2200 gacha. Uy 6 metrliklarchi? 6 metrlar 800, 1000 gachada endi holatiga qarab. 800 dan 1000 gacha ekan. Qadrdonlar, 700, pastda akamizning 800. nomeri bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bozor va biznes kanalida oldin desalar, chepta скидка qilib beriladi. Albatta. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bitta like bosib qo'yasizlar.